Ассаламу алейкум, қадірлі достар. Зебін Шахмедова мен, психотерапевт, психолог мен. Бүгін заманамыздың бір хадисасы, коронавирус тарқалышы ва оның инсан психологиясыға тәсірі хақыда бір мағлымат бермақшы мен. Өзім шифакар болғанлығым үшін ва психотерапевт болғанлығым үшін бұл халат инсанлар аңгиді. Ruhiyatida, harakatlarida qanaqa holatlar paydo qilishini bir o'rgangan, o'sha u holatga munosabatimni bildira oladigan va nima qilish kerak degan savollarga javob bera oladigan mutaxassisman. Koronavirus bir qancha davlatlarda o'z virus sifatida xatti-harakatlarini qilib, O'zbekistonda ham chetlab o'tmadi. Ammo insonlarni koronavirusdan oldin uning vahimasi, shov-shuvi, unga munosabat sifatida har xil bo'ladigan, bo'lmaydigan, dalilli, dalilsiz, uydirmalar, faktsiz gaplar ham tarqash ehtimoli yo'q emas. Keling, avvalo siz va sizning oilangiz uchun nima kerak degan savolga javob bersak. Oldingi videolarda qaytarib o'tganimdek, virusni to'xtatadigan himoya harakatlari mavjud. Himoya harakatlari bu dezinfeksiyadan tortib, o'zingizni o'sha gripp bo'lishi mumkin ehtimoli bor o'choqlardan, ya'ni o'shanaqa insonlardan, o'shanaqa holatlardan, o'shanaqa vaziyat joylardan himoya qilish. Ya'ni samoizolyatsiya deydi rus tilida, o'zbek tilida o'zingizni ongli ravishda izolyatsiya qilish, ya'ni xavfsizligingizni ta'minlash degan birinchi yo'riqnomani aytib o'tamiz. Siz o'z xavfsizligingizni ta'minlashingiz uchun xasta tumovga o'xshagan holatlar, ko'rinishlar bor yoki chet ellarda bir borib kelgan insonlar bilan muloqotdan va ko'pchilik juda ko'p odamlar yig'ilgan joydagi munosabatdan o'zingizni izolyatsiya qilishingiz kerak. Bu virus tarqalishini oldini olishda eng birinchi shart hisoblanadi. Siz o'zingizni izolyatsiya qilishingiz kerak. Ya'ni uyda har xil odamlar bilan muloqotsiz faqat o'zingiz va oilangiz bilan bir uy, bir jamoa, bir oila bo'lib mana shu holatni boshimizdan kechirib o'tkazib yuborishimiz kerak. Ikkinchi masala va buni ham ikkida bo'lmaydi, eng kerak masalalardan biri bu virus agar mabodo sizga bir qanday yo'llar bilandir kelib qolishi ehtimoli bo'lsa, ya'ni siz avtobusda yursangiz, metroga chiqqan bo'lsangiz, bozorda ko'plab odamlar bor joyga borib qolgan bo'lsangiz, to'y, maraka holatlariga borib qolgan bo'lsangiz, umuman uydan chiqqan bo'lsangiz, qo'lingizda yoki o'sha perchatka va yuzingizda albatta, albatta, albatta niqob bo'lishi kerak. Juda ko'pchilik odamlar niqobni meditsinskiy, ya'ni tibbiyot niqobini emas, o'sha dokadan qilingan niqob taqishmoqda. Hozir men bo'ladi, bo'lmaydi degan gaplarni ko'paytirishdan oldin nima qilish kerak? Agar sizda tibbiyot niqobi bo'lsa, tibbiyot niqobini taqing. Va tibbiyot niqobini ichiga o'sha aptekalarda sotiladigan suvni namlikni shimib oladigan mana shunda bir ishlatiladigan vosita bor.
o'shani qo'yib tibbiyot niqobini taqsangiz, yana ham sizni tashqi olamdagi grippdan asraydi. Ikkinchisi, agar bu tibbiyot niqobi emas, doka bo'lsa, dokani ichiga albatta o'sha aptekalarda sotadigan namlikni shima degan. Agar uyat bo'lsa ham aytay, ayollar prokladkasi eng ingichkasi, o'shani qo'yish kerak. Bu tashqi dunyodan kelayotgan havoni filtrlaydi. Dokadan o'tadi. Lekin undan o'tmaydi. Va tibbiyot niqobini yoki dokani ham taqqaningizda uni chekkasidan kiradigan havo bo'lmasligi kerak. Ya'ni siz yuzingizga o'sha niqobni shundoq kiyishingiz kerakki, tashqaridan yana kiradigan havo yo'llari bo'lmasligi kerak. Tibbiyot niqobi mana shu narsani inobatga olib chiqarilgan. Ammo doka maskada. U har tarafdan havo kirish ehtimoli bor va shuning uchun buni biz tavsiya etmaymiz. Endi qo'l ozodaligiga e'tibor. Har bitta tashqi olam bilan muloqotdan so'ng uyga kirishda, kirgandan keyin qo'lni antibakterial vosita tashqarida, ishxonada, yo'lda, avtobusda yoki uyda sovun bilan yuvish kerak. Sovun bilan qanchalik yuvish kerak? Ko'pirtirib qo'lni tepa qismidan, past qismidan qattiq ishqalab, sovunlab, sovun hatto tirnoqni ichiga kirish kerak. Tirnog'i bor ayollarga ham alohida murojaatim bor. Tirnoq shunaqa narsaki, uni ichida siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham mikrob, virus yig'ilishiga zamin bor. Uni chiqarish, uni yo'q qilish o'ta qiyin. Shuning uchun yana bitta ko'rsatma shifokor sifatida o'zingiz, oilangiz, farzandlaringizni tirnog'i toza va tirnoq olinayotganda teri shilinmasdan olinishiga e'tibor bering. Bu ham tirnoqning tagidagi mikroblarni ko'payishiga va yuvayotganda sovunni hamma qo'lni qismiga kirishiga bir zamin yaratadi. Endi agar bilar bilmas aksirgan bo'lsangiz, bilar bilmas sizda yo'tal paydo bo'lib qolsa, qo'lingizni og'zingizga olib borishmaslikni tavsiya qilamiz va buni tirsak bilan yopishni tavsiya qilamiz. Hatto maskangiz bo'lsa ham, ba'zan bilar bilmas qo'lni olib borib qo'yishga o'rganib qoladi odam. Endi ko'zga qo'lni olib bormaslikni bir yo'li, agar siz qora achki taqqan bo'lsangiz, qo'lingiz ko'zingizga ketib qoladigan paytda qo'lingizni o'sha ko'zni ishqalamaslik uchun esingizga kelib qoladi. Farzandlarga bu hodisani, bu voqeaga munosabatni o'rgatish alohida bir psixologik yo'l talab qiladi. Ya'ni farzandingiz qo'rqib ketmasligi kerak. Agar biz farzandimizni qo'rqitsak, u bir tushunarsiz holatga keladiki, hozir men qo'rqib yashashim kerak ekan deydi. Agar siz farzandingizga "Hech narsa qilmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi" desiz, u loqaydlik holatiga keladi. Nima qilish kerak? Qo'rqitish bilan loqaydlikning o'rtasida aniq harakat va faktlar bor. Agar bolalaringiz kichkina bo'lsa va ularga ham maska taqish kerak va tushunadigan yoshdagi 3 yosh, 4 yoshdagi farzandlaringizga ertak orqali buni aytib bersangiz bo'ladi. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, ayiq polvonlar oilasida kichkina ayiq polvoncha shamollab qopti. Keyin qo'shnidagi quyonvoyga yuqmasligi uchun ular hammasi yuziga niqobcha taqib olishibdi. Mana bunday taqishibdi.
biz ham hozir shu ishni qilishimiz kerak ekan. Nimaga deb so'raganingizda, farzandingiz siz aytgan narsani qaytarib berishi kerak. Va yuzidan olib otvoradigan holat bo'lsa, uni ham tushuntirib aytishingiz kerak. O'zingiz uydagi qariyalar bu holatdan qo'rqmasligi uchun, yo'q, arakdan shuncha odam o'libdi. Qandli diabetdan ham unaqa ko'p odamlar o'lgan ekan. Bu virus bizga unaqa ta'siri yo'q. Deyish loqaytlikka olib keladi va ularni asrashimiz qiyinroq bo'lib qoladi. Shuning uchun hatto qariyalarga ham to'g'ri qo'rqmaydigan talqin berishimiz kerak. Dunyoni butun ancha mamlakatlarda bo'lib o'tdi va biz ham yengamiz, ammo quyidagi tibbiyot ko'rsatmalarini hamda psixologik ko'rsatmalarni bajarishimiz kerak degan dasturxon ustida bir holat suhbat bo'lishi kerak. Qo'rqib ketyapman. Endi nima bo'lar ekan? Oziq-ovqat kerak. Uydan chiqmasang nima bo'ladi? Degan vahimaga tushuvchilarga ham o'z munosabatimni bildirmoqchiman. Ularni qoralamayman. Ularni oqlamayman. Ammo shu narsani aytib o'tishim kerakki, o'zingiz qilgan xatti-harakatlarga bir qarang. Tashqaridan qarang bir. Nima ishlar qildingiz? Qaysi do'konlarga yugurib, niqobsiz ketib qoldingiz? Qaysi odamlar bilan yegulikni deb urushib ketdingiz? Biz hozir o'sha 3 haftalik karantin holati, ya'ni virusni tarqalmasligi uchun o'zimizni asrash holatiga kirgan ekanmiz. Bu uzoq muddat emas. Hatto juda ham ko'plab biz aytishimizcha juda ham ko'plab koronavirusga chalingan davlatlarda ham ovqat yetarli bo'ldi. Sizga ham, farzandlaringizga ham albatta ovqat yetarli bo'ladi. Faqat siz qo'rqitmasangiz bas. Farzandlaringiz, o'sha yosh katta uydagi qariyalar, kasallar, qandaydir psixologik beriluvchan, psixologik tez tushkunlikka tushadigan bo'lishi mumkin. Faqat sizga bog'liq. Do'konlarda ko'rdim. Ko'chadagi vaziyatni bir ko'zdan kechirdim. Do'konlar to'la. Hech qanaqa ovqat yetmay qoladi degan narsa haqida o'ylash mumkin emas. Shu bilan siz oilangizni tarbiyalaysiz. Shu xatti-harakatingiz bilan siz farzandingizni, o'zingizni tarbiyalaysiz. Qanaqa ekanligingizga bir tashqaridan qarang. Undan keyingi holat endi o'smirlar. Yoshlarni aytdik, maktab o'quvchilarini aytdik, uydan chiqishi mumkin emas. O'rtoqlari bilan o'ynashi mumkin emas. Chunki u oilaga kelgan mehmon, u oilaga kelgan tashqi dunyodan kelgan holatni biz bilmaymiz. Shuning uchun mumkin emas. Mehmon kutish hozircha mumkin emas. To'y, marosim, marakaga borish mumkin emas. Agar siz bormoqchi bo'lsangiz, hech ham ilojingiz bo'lmasa, siz o'sha maska taqib, niqob taqib, qo'lqop kiyib o'zingiz borsangiz bo'ladi. Ammo farzandlarni, yosh katta qariyalarni olib borish mumkin emas. Va kuchli insonlar tashuvchi bo'lib qolishi mumkin. Asosan gripp yuqayotgan insonlar yoshi 50 dan o'tgan odamlardir. Shuning uchun siz uyga kirib kelishdan oldin qo'lingizni antibakterial suyuqlik bilan arting, yuving va uyga kirgandan keyin yana bir necha marta qo'lingizni sovunlab yuving.
farzandlarni ushlashdan oldin, qo'lingizni biror narsaga tekkizishdan oldin to'g'ri borib, o'sha qo'lni yuvish kerak. Hatto eshik ochayotganda, uyga darvozaga kirayotganda, agar qo'lingizni yuvmagan bo'lsa, qo'lni mana shunday ushlab, eshikni ochib yuboringlar deb ochib to'g'ri kirib yursangiz bo'ladi. Boshqa narsalarni ushlab, farzandlarni ushlab, farzandlarni yuzidan o'pib quchoqlash mumkin emas. Tashqi dunyodan kelgan qaysi odam bo'lishidan qat'i nazar, u bilan 2 metrdan yaqin aloqa qilish mumkin emas. Ayniqsa ajomlab ko'rishish, o'pishib ko'rishish, yuz-yuzga surish mumkin emas. Endi insonlarni bir-biri bilan suhbati charog'on bo'lishi kerak. Qarda nima bo'pti? Ko'paymabdimi? Eshitmadingizmi? Degan gaplarni gapirish mumkin emas. Bu holatga, ya'ni odamlar orasidagi vahimani ko'paytirish holatiga ham davlatimiz tarafidan choralar ko'rish, keskin choralar ko'rish aytib o'tildi. Qo'shnilar bilan telefonda, internetda keraksiz koronavirus haqidagi gaplarni gapirish kerak emas. O'zingizni asring, oilangizni asring, vahimali gaplardan yiroq bo'ling va sizni oilangizga tinchlik, sog'lik hukmron bo'ladi. Tashqi dunyodan hech qanaqa virus kira olmaydi. Agar mabodo kirib qolgan taqdirda ham u sizning ozodaligingiz bilan gigiyenaga aniq rioya qilganingiz bilan sizni organizmingiz ichiga o'ta olmaydi. Hurmatli aziz do'stlar, mana shu qisqa sizga bildirishlarim ichida bitta narsa bor. Quvonib yashashni o'rganar ekanmiz 3 hafta oila bilan. Bolalarim qaytib olib kelay, qatga borib kelay, qatta o'ynatib kelay, mumkin emas. Uyda nima qilish kerak? Uyda ular bilan shug'ullanish kerak. Ular bilan bir yaxshi kayfiyatda suhbatlashish kerak. Qachondan beri aytilmagan gaplar, qilinmagan ishlar qilsangiz bo'ladi. Toza havoda, quyoshli joyda o'zi momolarimiz alik ko'rpachalarni to'shab olib o'tiradigan holat eng yaxshi holat. Sababi shu quyosh bu mikrob, bu gripp virusini tez o'ldiradi. Quyoshga chiqib o'tirishni, quyoshni tepaga kelganda, untayda bolalar bilan chaqaloqcha bo'lsa, agar uyda yosh kichkina farzand bo'lsa, ular bilan bir quyoshni taftini olish tavsiya etiladi. Rahmat, oilangizga tinchlik.